Orzular orzuligicha qolmas, svarka apparatimiz ishlab tursa bas. Buxoro kolxoziga, Demas qishlog'iga mana Jamshid Aznamni uylariga bir лестница perilla qildik. Ko'rib baho berasizlar ishimizga. Mana bu shu Dadaxon akam ishni qabul qilayotgan odam. Qanday Dadaxon aka? Rahmat, Sardorjon, qo'lingiz dard ko'rmasin, ishingizga gap yo'q lekin. Ha, yaxshi kunlar xizmat qilsin, to'ylarga xizmat qilsin. Qiziqadiganlar, rahmat aytgansizlar. Qiziqadiganlar marhamat kelib ko'rishlari mumkin mana. Ish ajoyib, ishni boshiga o'tirib tomosha qilib juda ham qiziqarli. Yaxshi, sifatli. Taklif qilamiz qolganlarga ham. Rahmat Dadaxon aka. Rahmat. Mana bu yoqlarni лестница larni ham olamiz. Bu yoqlardan ham olamiz mana. Bu лестница lari. Bu yoqqa mehmonxonaga perilla bo'ldi.